G'amgin musiqalar, g'amgin ohanglar. Bular sizga allaqachon tanishmi? Siqilyapsizmi? Hayotdan zerikdingizmi? To'g'risini aytsam, bu holat sizga umuman mos emas. Unga baribir sizning bunday og'ir damlaringiz haqida qiziqi yo'q. U sizni urad etgani bilan hech narsa o'zgarmaydi. Siz o'zingizni bunday qurbon qilishingizga arzirmikan? Romeo va Julietta kabi qayg'uli o'lim bilan hayot davom etarkan va to'xtab qolmaydi. Qasos olmoqchimisiz? Qasos olsangiz ham xo'sh. Sizning bunaqa jinarli qasosingizga arzirmikan? Arzimaydi. Arzimaydi va yana arzimaydi. Sizga taskin kerakmi? Kimdir bilan bu haqda gaplashgingiz keladimi? Achchiq haqiqatki, bu holatingizga ayrim do'stlarga siz maskaraboz bo'lasiz xolos. Bu holatingiz o'zingizdan boshqa hech kimga tashvishli emas. Siz faqat o'zingizga o'zingiz taskin bera olishingizni o'rgatmoqchiman. Videoni oxirigacha ko'ra olsangiz, ortiq bunday yashamaslikning iloji borligini ta'kidlamoqchiman. Zarbo taqdim etadi. O'ylab ko'ringchi, siz ko'zingizdagi yosh bilan tizzangizni quchoqlagancha bir burchakda o'tirar ekansiz. Bu holatni ko'rsa nima bo'lar edi? Hammasi ortga qaytarmidi? Uning fikri o'zgaradimi? Yoki biror mo'jiza ro'y berarmidi? Qarangga, hech nima ro'y bermaydi. Shunchaki u achinib qo'yardi xolos. Nega unday bunday holatda siqilyapsiz? Xo'p, siz o'zingizni muhabbatga beriluvchan, hissiyotli insondirman deb o'ylarkansiz. Buning natijasi nima bo'lishini bilasizmi? Oxirida siz bu tarafdan zarba yeb, u tarafdan zarba yeb o'zingizni nobud qilmoqchimisiz? Unuta olmayapman. Eh, bunaqa xirgoyadan albatta hech kim unuta olmaydi. Bunday g'amgin, sokin qo'shiqlar eshitmasdan menga quloq soling. Xo'sh, bu qanday? Qanday qilib? Demak, yaxshilab eshitib oling. Sizda birgina yo'l bor. U ham bo'lsa qasos. Siz to'g'ri eshitdingiz, biroq noto'g'ri tushundingiz. Qasos deganda birovning umriga zomin bo'lish emas. Aynan sizning yuksak darajaga erishingizdir. Eng yaxshi qasos bu sizning muvaffaqiyatingizdir. Aynan u sizni televizorda ko'rsa, sizning ismingizni boshqalar og'zida eshitsa, sizning qilayotgan yirik maqsad ishlaringizni natijasini bilsa, mana bu haqiqiy qasos emasmi? Yuksak muvaffaqiyatning natijasida yirik pullar kelib chiqadi. Siz uchun ideal inson emassizdir. Siz unga yoqadigan ko'rkam, kelishgan emassizdir. Shuni unutmangki, pulingiz bo'lsa, u uchun qanaqaligingizdan qat'iy nazar, u uchun bir zumda ideal insonga aylanasiz. Uning uchun nima qilishingiz kerak? O'zingiz hozirdan, videodan so'ng achinarli hayotdan qutulaman deb 3 marta baqirishga so'z bering. So'z berdingizmi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar baqirishga so'z berdingizmi? Bir narsani anglab yetishingiz kerakki, sizning bilimdan boshqa najotingiz yo'qdir. Xunuk eshitildi-ya, lekin men zerikardi. Bir go'rga ham kerak bo'lmaydigan maktab ta'limini nazarda tutganim yo'q. Sizga oliy ta'lim, universitet, institutlarni ham nazarda tutganim yo'q. Siz aynan kasb-hunarni o'rganing demoqchiman. Biroq, kollej ta'limini ham men nazarda tutmayapman. Avvalambor o'zingizga yoqqan biron kasbni tanlang. Xoh bu dasturchilik, xoh bu novvoychilik bo'lsin. Shogird tushing, xizmatda bo'ling va muhimi kasbni o'rganing. Faqat kasb bilimi sizga yetarli emas. Biznes bilimini ham o'rganishda davom eting. Chunki birgina oylik maosh sizning muvaffaqiyatingizga yetmaydi. Birgina daromad bilan muvaffaqiyatga erisha olishingiz mumkin. Buning iloji yo'q-ku axir, deyishingiz tabiiy. Lekin siz ijtimoiy tarmoqlarda juda faolsiz-ku. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda bu savolga javob topasiz. Siz faqat biznes muvaffaqiyat bilan undan qasos olasiz, xolos. Ushbu holatni esdan chiqarmaslik shart. Bu sohada albatta qiyinchilikka uchraysiz. Tanazzullik sizni quvlay boshlaydi. Charchaysiz, uyqungiz keladi. Ishingiz chala holda uyquga yotganingizda bilib oling. Uxlayotganingizda birinchi bo'lmaysiz. Birinchi bo'lmaganingizda demak siz oxiridasiz. Oxiridamisiz? Hech qachon muvaffaqiyatga erishmaysiz. Buning iloji ham bor. Qiyinchilikka sabringiz yetmaganida ko'zingizni yuming-da va uni tasavvur qiling. Uning go'zal chehrasini ko'z oldingizga keltiring. Bir on sukut saqlab, shu holda kuchiring va ichingizda sendan qasos olaman deb ishga kirishing. Shu zayil ishli qiyinchilikni yengib bo'lgan paytingiz haqiqiy muvaffaqiyat taftini his etasiz. Bu taftga sizdan boshqa hech kim sherik bo'la olmaydi. Ha, aytgancha, sizning muvaffaqiyatga erishgan paytingizda u sizni bu darajada ko'tarilib ketishingizni ko'rib, uning hayoti afsuslanarli darajaga kelib qoladi. Har doim ichini, nega u bilan bo'lmadim degan savol tirnaydi. Doimo shu azobga mahkum etib, siz endi haqiqiy qasosni olgan bo'lasiz. Unutmang,
Bu yo'lda siz albatta o'zingizga mosini uchratasiz. Shu bilan videoyimiz yakunlanar ekan, boyagi bergan so'zingizni ustidan chiqing. Achinarli hayotdan qoching. Qasos olishni boshlang. Maqola muallifi The Falcon. Lochinbekka kattakon rahmat. Ovoz berdi lider. Agarda sizga video yoqgan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Agarda yana shunaqa videolar chiqarishimiz istasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga rahmat.